Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yomg'irli kunlarda yana bir mashinamiz Kia Bongo zavodskoy refrigerator sotuvda. Bu mashinamiz zavodskoy refrigerator холодильникda bo'ladi. Koreyadan buzilmasdan shundoq kelgan. Mashinamiz yili 2025-yil 8-oy. Salonchini ko'rishingiz mumkin. Yangi holatda mashinamiz. Bismillah. Avtomat korobkada bo'ladi bu. Klimat kontrol, obduf, abagriv, rul abagriv. Hamma funksiyalari bor. Eng full pozitsiyada bo'ladi. 카드를 넣어주세요. Bismillah. Probegimizni ko'rib turganingdek 2100 kilometr yurgan. Yangi holatda mashinamiz. Registratorlari bor. Polisa dvigatellari, cruise control, multimedia. Eng full pozitsiyada bo'ladi mashinamiz. Mashinamiz zavodskoy propanda bo'ladi. 93 talik bo'ladi propani. Zapravishniisi uni bu yerda bo'ladi. Alamning ichini ko'ringlar. Yangiday holati. Uchqachilik bo'ladi bu. Bo'yi 1.60. Tek tomonlarni ko'ringlar. Holat ancha zo'r. Balonlari yangidek, urinib qolmagan. Orqasi 13 razmer, oldi 15 razmerda bo'ladi. Hali salafonlar ko'chmagan. Motori 159 talik bo'ladi buni. Kraskalar toza. Yana kimga shunaqa mashinalar kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Ishini sifatli qilib bitirib beramiz.